Kim kadarli obunachilar, mana bugün Toshkent shahri Chilonzor tumanidagi kalonkalar narxlari bilan tanishamiz. Kalonkalarimiz 2022-yil mart oyidagi narxlar bilan solishtiramiz. Hammasi o'zimiz kalonkalarimiz. Kattalar bilan tanishamiz. Xudo xolasa bugun mana birinchi boshdan boshlasak, 126 model kalonkamiz Abyssicrom firmasiniki. İkkita Bluetooth mikrofoni bilan chiqarish 100 wattli bo'ladi mana. Ko'rishingizlar mumkin. Mikrofon ham sifatli ancha yaxshi kalonka. 12 volt. Mashinani akkumulyator demiş değil mi? Hamda zaryadga olib ishlaydi. Pishalka bas, mikrofon gromki, so'zni gromki hammasi addelni. Bunda ham chemadarli balonchiklari bor. Tortib qo'yib yursangiz bo'ladi, sudrab yursangiz bo'ladi. Keyingisi mana shu 126 model kalonkamizni sal kattaroq varianti. 1026 model kalonkamizni. Bu 120 wattli, unaqacha radiusi katta emas. Bunda ham ikkita Bluetooth mikrofon bo'ladi. Narxi 1 million 800 ming so'm. Bunda ham xuddi shunaqa pishalka bas, echo, mikrofon gromkis, gitara gromkis bo'ladi. Dapanidining gitaraga vihid bor, mikrofonga vihid bor, 12 volt mashina akkumulyator uchun bor. Mana bu ZQS firmaning kalonkasi. Bu sal kichikroq kalonka, chiqarish ham pastroq bo'ladi, 70 wattli bo'ladi. Bitta Bluetooth mikrofon bo'ladi. Buni yaxshi tomoni svita muzika regrovka qilsangiz bo'ladi. 3 xilda o'zgartirib ishlatsangiz bo'ladi. Narxi 960 ming so'm. Keyingisi GBZ firmaning original kalonkasi. Rezinovi kalonka. 100% rezinovi kalonka. Mikrofonlari ham ancha zo'r, jelezni. Og'ir mikrofon, professional mikrofon bo'ladi. Sifati zo'r ancha. Narxi 2 million 450 ming so'm. O'zimga ham eng yoqadigan kalonkalardan bittasi mana shu zo'r kalonka. Mana bu 8212 model kalonkamiz. Tak. Bunda ham bitta Bluetooth mikrofon bo'ladi. Ancha og'ir, yaxshi bas bemalol ko'taradigan kalonka. Svita muzikalari ham ancha chiroyli. Kechki payt bemalol svita naq qilinsa, o'chirib ishlatilsa, diskotekadek bo'ladi anaqalar svita muzikalari. Narxi 1 million 950 ming so'm, chiqarish vaqti 150 wattli bo'ladi. Bu ham mashinaning 12 volt akkumulyatorida ishlaydi bemalol. Keyingisi mana kattaroq kalonkamizdan, eng kelgan modellardan 8213 model kalonka. Tak, buni chiqarish vaqti 250 wattli. Bunda ham ikkita Bluetooth mikrofon bo'ladi. 100% rezinovi kalonka bo'ladi. Pishalka bas, hamma narsasi bor, adeni. 12 volt, buni ham vihidi bor, orqasida radiolari ham bor. Narxi 2600 ming. Imamisi Remax kalonkamiz, original kalonkalardan X6 model. Bunda ham ikkita Bluetooth mikrofon bo'ladi, mana ko'rishingizlar mumkin. Ancha yaxshi mikrofon bu ham, bemalol qurondirib o'tsangiz bo'ladi. Chemadarli bu ham, g'ildirakli. Tortib yursangiz bo'ladi, bemalol. Narxi 1 million 450 ming. Buni ham 100% rezina bo'ladi. Zo'r chiqarishlari. Mana bu Remax'si X6 modelini ko'rganmiz. Oldingisi mana bu X5 modeli. Ko'rishingizlar mumkin. Bu ancha og'ir, mashina kalonka. Kanallari ham ancha ko'p. 4 ta kanali bor, panetini gitara mikrofonga. İyi mikrofon bası bilan mikrofon pishalkasi bunda addeli boshqa hech qaysi birida yo'q. İyi bitta mashina bor unaqa. İyi anaqasi ham mikrofoni ham ikkita Bluetooth bo'ladi mana. Ko'rishingizlar mumkin. Sifati zo'r, ancha og'ir mikrofon. Bunda ham chemadan balonchiklari bor. Tortib yursangiz bo'ladi. Mashina bagajingga tashlab olib ketaversangiz bo'ladi o'zingiz bilan. Bular hammasi akkumulyator, hozir ko'rsatib o'tganlarimiz o'zini akkumulyator bor ichida. Telefon qanaqa ishlasa bular ham xuddi shunaqa ishlaydi. Narxi 2200 ming so'm ma'lumsin. Mana bu ZQS firmaniki bu ham. Narxi 860 ming so'm. Bunda Bluetooth mikrofon bitta bo'ladi. Akkumulyator bu ham. Tortib yursangiz bo'ladi. Balonchiklari bor, svita muzikalari bor. Yaxshi kalonka bu ham. Keyingisi mana bu domashniy kalonkamiz. Bu to'qda ishlaydi. Karaoke qilsangiz ham bo'ladi. Mikrofon vihidlari bor. Mana shu komplekt hammasi bitta. 4 ta katta kalonka, 1 ta mayda, 7 ta bufer. Bluetooth fleshka hamma narsasi bor bunda ham. Bu to'qda ishlaydi. Narxi 1 million 650 ming so'm. Hozircha mana shular, xudo xolasa keyingi videomizda kichkina kalonkalarni narxlari bilan tanishtiramiz. 300 mingdan boshlanadigan kalonkalarimiz 1 milliongacha bor. Kanaldan uzoqlashmang, xayr salomat bo'ling.